bugün anam ne tug'ilgan kuni ona jonim ne tug'ilgan kuni meni dunyoga keltirgan aziz mehribonim ne tug'ilgan kuni oilamizning go'zal mezboni o'g'il qizlarning Matonat bardosh mehrining sizim tanholar ichida tanho yolg'izim Assalomu alaykum hurmatli azizlar Ahror bobo restoranga chatinga tashrif buyurganmiz bu yerda Bashorat onamni 65 tavallud yoshlar bilan tabriklaymiz Rossiyadagi o'g'illari Salohiddin akam shu yerdagi qizlari Inobat opam Dilfuz opam va Dilnoz opam nomlari bilan Assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadrli bolalar, xudatolar barchangizga xayrli kech, xayrli oqshom barchangizni fayzli bo'lgan Ahror bobo restoranida ko'rib turganimizdan, diydor ko'rishganimizdan bag'oyatda xursandmiz, mamnunmiz. Bugun chiroyli fayzli dargohga qadam ranjida qilishimizning eng asosiy sababchisi bo'lgan bugungi kechamizning haqiqiy farishtasi desak bo'ladi. Bashorat onamni davr markazga chorlab qoladim. Shu yerda bo'lsalar, gulduros xatsanglar bilan bir kelinglar, marhamat. Assalomu alaykum, Bashoratona, tabarruka yo'llar muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlar bugungi tabarruk yoshlaringiz sizga muborak bo'lsin. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga bir-biridan mehribon farzandlaringiz birinchi galda olisdagi ishongan tog'ingiz, sizni mehriboningiz bo'lgan olislardan Salohiddin aka nomlaridan. Qolaversa, shu yerda yelib yugurib xizmatingizda bo'lib yurgan bir-biridan mehribon qizlaringiz nomlaridan, ya'ni albatta Inobat opa bilan. Bugun albatta onajonimni xursand qilaman deb Rossiyadagilarni albatta salomlarni sizga yetkazishga kelgan Dilfuz opam nomlaridan qolaversa Dilnoz opamlar ya'ni barcha qizlari o'g'lingiz nomlaridan bugun sizga bir-biridan chiroyli sovg'a-salomlar bilan tashrif buyurganmizki ancha bo'ldiki farzandlaringiz murojaat qildilarki yaqinda xonadonimizda katta shodiyona katta bayram oilamizning farishta insoni bor o'zi asli onamizu biz uchun hozirgi kunda ham onamiz ham otamiz bo'lgan ayajonimizni bizni mehribonimiz oyoqlari osti jannat bo'lgan jannat makonimizni tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlari biz uchun eng yoshlik navqiron chiroyli umrlarni baxshida qilib kelgan farzandlarim o'lsin o'ssin farzandlarimni boshi sajdadan boshqa joyga egilmasin deb umrlari mehnatda o'tgan ayajonimizni tavallud ayyomlari tabarruk 65 yoshlarda xatshon boqdilar Hozir tashqarida Salohiddin aka bilan gaplashsam, Salohiddin aka, men yetib keldim. Nima deb qo'yaman onajoningizga desam, birinchi galda dedilarki, barcha yig'ilgan mehmonlarga alangali salomlarimni yetkazib qo'ying. Va onajonimga alohida qaynoq salomlarimizni yetkazib qo'ysangiz, sog'inchli salomlarimni yetkazib qo'ysangiz. Birinchi galda avvalambor tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlari, lekin men yaxshi ko'rishimni birinchi galda aytaman. Onamni jonimdan ortiq yaxshi ko'raman. Juda qattiq sog'inganman albatta yetkazib qo'ysangiz va juda xohlardimki onajonimni quchoqlab bag'rimga bosib tabriklashni juda xohlardimu lekin o'rtamizda kattadan katta yo'llar bor biroq bo'lsa 5500 kilometr bor shu sababli albatta onajonimizga mehribonimizga chiroyli gullardan olib borasizlar aynan siz uchun chiroyli guldasizlar albatta olisdagi o'g'lingiz shu yerdagi qizlaringiz nomlaridan gulduros xatsanglardan gullasiga muborak bo'lsa siz ham gullarga va har doim chiroyli bo'lib go'zal bo'lib yuring albatta yuzingizdan kulgi lablaringizdan tabassum albatta hali hammasi emas hozir opa bilan gaplashsam opa
dedilarki, onamizga katta-katta rahmat aytib qo'ysangiz. Mana shu kunlarga yetib kelishimizga onajonim sababchilar. Onajonimning duolari sababli. Albatta xohladiki, onajonimizga eng chiroyli sovg'alarni keltirsangiz. Olisdagi o'g'lingiz Sabohiddin akamlar, qolaversa qizlaringiz nomlaridan aynan siz uchun chiroyli sovg'alarimiz bor. Ya'ni fazilatlaringiz va tayyorgarlik ko'rdilarki, onamga tilla soat olganmizdan aynan siz uchun fazilat nomidan chiroyli tilla soatlar bor ekan, va to'pimda iltimos qilardi, chiroyli qilib taqib qo'ysalar. Chiroyli soatlar sizga muborak bo'lsin. Sog' salomat bo'ling. Yerdagacha bo'lgan sovg'a aynan siz uchun maxsus sovg'a bo'lib, ya'ni fazilatlaringizni iltimoslarga binoan to'rt qatordan izhorlarim bor. Salohiddin aka bilan shu manga telegramda tashlab berdiki, shu izhorlarimni onamga yetkazib qo'ysangiz. Ona bor dunyoda, ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onani ta'rifi yo'q, mehri boshqacha. Tursa hamki hatto 90 yoshgacha ona bor dunyoda yashash boshqacha. Yashaydi onamiz bizlarni o'ylab. Tunu kun xudodan baxtimiz so'rab, onasiz qolganda to'ymaydi yig'lab, ona bor dunyoda yashash boshqacha. Odamda martaba obro' bo'lsa ham, qo'lida millionlab puli bo'lsa ham, hattoki yonida otasi tirik bo'lsa ham, dunyoda yashash boshqacha. Onamiz doimo hurmatda bo'lsa, farzandlar baxtini albatta ko'rsin, yetimlik dardini azobi ko'rsin, ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onamning umriga umr tilayman, bir umr tuganmas baxtni tilayman, onasi yo'qlardan albatta uzr so'rayman, ona bor dunyoda yashash boshqacha. Fazilatlaringizni nomidan qabul qilib olasiz. Chiroyli yana muborak bo'yingi bayramlar, bo'yingi xursandchiliklar, albatta shukrona oqshomlar muborak bo'lsin. Albatta har bir xabas emas, nimaki tug'ilgan kunda chiroyli tortlarimiz sizlarga shab chiroqchilarni o'chirmasak yaxshi, tilaklar ezgu niyatlar qilmasak nimadir kamda ishtirokli aynan siz uchun maxsus tortlarimiz bor. Keling, birgalikda yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilamiz. Xudo xohlasa kelgusi yil mana shu davrlarga qadar o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringiz amalga oshadiga umiddaman. Qolgan mehmon mezbonlarni birgalikda qo'llab-quvvatlantiramiz. Besh yoshlaringiz muborak bo'lsa, keling endi men birinchi galda hurmat va ehtiromli mikrofonni shaxsan sizga bersam, mana olislardan Salohiddin akamlar onlayn tarzda ko'rib o'tiribdilar. Qolaversa, shu yerda yana bugun xizmatingizda bo'lib kelgan qizlaringizga chiroyli tilaklar sizdan kutib qolamiz. Marhamat. Salohiddin jon, senga kattadan katta rahmat bo'ladi. O'g'il o'stirganimda adashmadim. Menimcha yaxshi tarbiya bergan bo'lsam kerak. Mayli rahmat, otang yo'qligini bildirmading. Hamma vaqt ko'nglimga qarading, bolajonim. Unga qo'shilib apalaring ham hammasi, to'rtoqlaring ham sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana shunday yaxshi niyatlar qilsalar, ilohim sizlar ham mana shu menday bolalaringdan yaxshi niyatlarga erishinglar. Ballaringda huzurini ko'ringlar. Mana men shu dunyodan shunday behisob minnatdorman. To'rtta balamdan ham minnatdorman. Lekin bitta o'g'lim baribir erkak. Oilamizni erkakdi. Uni baribir boshqacha hurmat qilaman. Hammasi ham farzandim. Hammasi ham joni jigarim. Lekin uni o'rnini hech kim bosolmaydi. Mayli, qizlarim ham yaxshi, Xudoga shukr. Hammasi o'zlari bilan o'zi bo'lsin. Baxtini bersin, taxtini bersin. Nevaralaridan, ballaridan qaytsin.
mana shunday yaxshi kunlarga har doim erishsin. Shu arafada kelgan mehmonlarni ham hammasini hurmat qilib kelgan uchunlaringiz rahmat. Uzoq yo'ldan Rossiyadan keldi singlim jiyanlarim. Sherdan yaqindan keldi hamsayalarim, akalarim, ukalarim hammasi. Xudoga ming qanday shukr. Shularning o'rtasida mana shunday yursam o'g'lim, seni yuzing, seni anavining bolam. Dimog'ing choq bo'ladi. Ayajonim sog'-salomat yuribdi deb. Meni baxtimga dunyo turgancha tur. Dadang degan umrini bersin sizlarga. Hammalar. Shu bilan qo'shilib sizlarga ham o'g'lim katta rahmat. Sherda xizmat qilayotgan hammalariga rahmat. Xizmat qilayotgan yigitlar, videochilar, sinchamiz. Mana ashullar aytgan ballarimga ham. Sizlarda ham umrlaring uzoq bo'lsin. Uzoq yo'ldan kelib shuncha hurmat izlab qildilaring, sizlarni ham Alloh izzat qilsin. Sizlar ham ballaringdan ko'ringlar. O'g'lim sizga ham sog'lik, salomatlik. Baxt soda ballaringizda huzurini ko'ring. O'zingizday bo'lsin. Undan ziyodisi ko'p. Rahmat. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum, hamma uzoq yaqindan kelgan onajonimning tavallidlariga, mehmonlar. Xush kelibsizlar. Hammalaringizga kattadan katta rahmat. Mana shunday ba'zim go'xda unday katta bo'lmasa hamda bizlar uchun juda ham o'zimizga yaqin nimalarimiz kelganiga kattadan katta rahmat aytaman sizlarga. Mana shu onamni tug'ilgan kunlarini 65 yoshlarini o'tkazay deb bir yil kutdim. Lekin shu uzoq bo'lsa ham harakat qildim kelishga. Nimaga deganda ukam diyam uzoqdan kela olmagan ukamdi, apamdi nomidan, hammasi nomidan kelishim kerak edi, shuning uchun keldim. Hammalaringizga rahmat, sizlarga ham sog' bo'lingizlar. Ayajon faqat yuzga kiring, baxtimizga sog' bo'lib yuring. Tug'ilgan kuningiz, yana shu 65 yoshlaringizda yana bittasini ko'ring, mayli bizlarga yetadi. Yuzga kirib, sog' salomat bo'lib, boshimizda tojimiz bo'lib yuring. Dadamni qolgan umrlarini sizga berib, sog' salomat bo'lib yursangiz, bizlar tinch yuramiz. Siz qancha xursand bo'lsangiz, bizlar ham shuncha shirinlik bilan yashab yuramiz. Rahmat sizga, sog' bo'ling, baxtimizga, salomat bo'ling. Bugungi bayramlar, bugungi xursandchiliklar, bugungi shukrona oqshomlar muborak bo'lsin. Kelgandan barcha-barchani daryo markaziga chorlab qolamiz. Yandagilar barda chiroyli sho'x taronalar davom ettiramiz. Zero bayram bayramlar bo'lsin. Marhamat, yandagilar barda chiroyli sho'x taronalarga bir yetti raqsga tushadi.
Oxşam ingiz, xeyli olsun deyimiz, xizmatı ingizden az etrafı temas bolde, rahmat bacıgan.